Ye? Ke dostum, qalaysan? Ha dostum, qalaysan? Yaxshimisan? Kir. Bismillah. Yaxshimisan? Qalaysan? Shu desang, uyda azgina ishlar bor edi. Yordamga chaqirgan edim. Dostum, bilasanmi, senga juda ham havas qilaman. Yashashingni qara. Hamma narsang bor. Menda bo'lsa hech narsam yo'q. Yashashga uyim yo'q, haydashga mashinam, ishlashga ishim. Kunimni bo'lsa zo'rg'a ko'raman. Kambag'allik meni peshonamga bitgan tamg'adek. Ey do'stim, kambag'alman deb, hech vaqoim yo'q deb siqilma. Jannatga kiruvchi jannat ahlining aksari kambag'allardan iborat bo'ladi. Men esa senga havas qilaman. Chunki sen jannatga ertaroq kirishing mumkin. Jannat, jannat, hada ma tamanna, fad dunya tabla, ma fiha yafna.